Assalomu alaykum hammaga. Sizlar yana Zohid usta. Bugun ish jarayonidan qisqagina rolik tayyorlayapman. Bugungi mavzu padrashib yig'ish haqida, balkonga padrashib yig'ish terish. Ijtimoiy tarmoqda kuzatdim. O'zbek tilida ma'lumot juda ham kam, rus tilida ko'p. Shuning hisobiga bilmaganlar uchun foydali bo'lsa bu roligim xursand bo'laman. To'g'ri, biz Adil ishman, ya'ni ichki bezak meniki, ta'mirlash ishlaridan shug'ullanaman. Lekin bu bilan men doim shug'ullanmayman. Shu bir yilda bir marta, ikki marta shu chiqib turadi, o'zim qilib ketaman buni. Lekin buni bitta bilamiz, aynan ish bilan shug'ullanuvchi ustalar bor. Men uning ishlarini ko'rganmiz, ularga havas qilamiz. Lekin men so'rab qoladim o'shalardan ham ish terishda, yoshlarimizni o'rgatishda. Menda hozir bu nimalarga e'tibor berish kerak? Shu haqida qisqagina rolik tayyorladim. Birinchi o'rinda to'g'riligi. Ya'ni devorimizni to'g'ri olishimiz. Masalan, men o'rtaga lazerni qo'ydim. O'rtaga lazerni qo'yib, ikkala tomonda bir chiziqda tushishini, ya'ni ta'minlash kerak. Biri u yoqda, biri bu yoqda bo'lmasligi kerak. Chunki ikkitaga akfa ram qo'ygan paytingizda, rom qo'ygan paytingizda rom aytib beradi ko'zlardan. Bir kichkina, bir katta. Shuning uchun e'tibor bering bitta liniyada chiqishga. Agar g'ishingiz, uchalarga o'rtaga ham qo'yayotgan bo'lsangiz, bitta liniyada chiqishiga e'tibor berish kerak. Lazerni qo'yib, albatta chizib olish kerak. Keyin albatta romingizni razmeri razmeridan 1 sm katta qilish kerak. Qiynalib hisobi bor, o'zini qotilish hisobi bor. Shuning uchun 1 sm aniqlasiz. Hali ota-bobomizning bir gapi bor. 7 o'lchab 1 kes degan. Bunda adashmaslik kerak-da, qayta-qayta kelsa o'lchash kerak. Mana men o'lchab chizib, hatto devorlarimga ham chizganman, pastimga ham, tepaga ham yoqqa chizib olganman. Shu bu to'g'ri chiqish uchun, adashmaslik uchun millimetr ham, ya'ni menda 5 bilan ham adashganim yo'q, adashmayman. To'g'ri chiqish uchun. Hattoki mana reyka qotirib, to'g'ri reykadan qotirib olganman. Bu tomoni yakun, g'ishtni yakuni to'g'ri chiqish uchun, bu tomoni to'g'ri chiqish uchun reykani qotirganman bu yerga. Ikkala tomonga ham qotirib, shu orqali olinadi. Yana nimaga e'tibor berish kerak? Eng e'tibor bergan narsalar bu albatta devor bilan devorni ulov hisoblanadi, ya'ni soedinение deymiz ustiga. Bunga albatta e'tibor berish kerak. Ikkita qatorda yoki 3 ta qatorda perforator bilan teshib devorga mahal 25 ta katta miqdor qilganman. 25 lik katta miqdor. Bog'lab ketyapman buni. Bog'lash kerak, chunki bu yerda ertaga Xudo ko'rmasin zilzila bo'lgan paytda yerda pastda bir qimillasa, tepada ko'proq qimillaydi. Shu hisobiga tepada unaqa bo'lishi mumkin. Yaxshi qimillaydi, shu hisobiga unaqa bo'lmaslik kerak. Trishina bermaslik kerak, ya'ni stik bermaslik kerak. Shuning hisobiga albatta buni qo'yilishi shart. 2 ta qator, 3 ta qatorda qotirib ketilishi shart. Yo'qsa bu o'nglab ham ketishi mumkin. Ko'plar ko'rganmiz, xato qilgan ko'plarda. Lekin e'tibor berish kerak, qoqish kerak buni. Perforator bilan teshib qotirilishi kerak. Keyin yana bir e'tibor beradigan narsa, men prutdan foydalanaman, ya'ni stiklarim bir xil chiqish uchun mana birlik u tomonga bu tomonga mana qo'yib olaman men. Mana razmeri 1 sm prutlar. Endi buni hozir menda qaradim, turburchagi yo'q ekan. Yumaloqdan foydalanyapman. Yumaloq endi qiyroq bo'lishi mumkin, yumaloq. Bu chekkasiga qo'yib, o'rtasiga rastur qo'yasiz. Mana hozir jarayon ko'rsataman. Bu nimani ta'minlaydi? Bu o'sha tashqaridan ko'rinishi. Obrisovka qishingiz, padrashib qishingiz tashqaridan chiroyli ko'rinishi ta'minlab beradi. Bir xil shoflari, stiklari bir xil chiqadi. Mana deylik, hozir meni bitta qo'yib ko'rsatishim mumkin. Mana ikkala chekkaga qo'yaman. Ikkala chekkaga qo'yaman. Yumaloq unaqada endi qiynashi mumkin, pastga tushib ketishi mumkin. Shuning uchun to'rtburchakdan foydalaning, to'rtburchak unaqadan foydalanganingiz yaxshi. Ya'ni bunaqadan. Keyin sement qumingiz 3 ga 1 tayyorlayman. Masalan 2 ga 3 qum bo'lsa, 1 sement qo'shib tayyorlayman. Keyin unaqaga loyga e'tibor berish kerak, loyni unaqasiga. Quyuq ham, suyuq ham bo'lmasligi kerak. Mana ozgina ko'proq solinadi, ozgina ko'proq solinib. Mana mana tushunish bo'lish uchun, ya'ni bunaqa odamlarga sal tushunarli bo'lish uchun. Mashg'ulotda teriladi. Bu
tez qotadi, g'ish o'ziga nima qilmaganiga tez qotadi. 2 minut 3 minutda yana otlashaverish, unaqa qilsa, yana qayta qo'yaverasiz buni. Olib qayta qo'yaveriladi. Yana nimaga e'tibor berish kerak? Shu aytayman, yana qaytaraman, o'lchovlarga e'tibor beradilar. O'lchovlarga birinchi o'rinda e'tibor berilishi kerak. O'lchovlarda erinmagan odam ishi yaxshi chiqadi. Hozircha shovqin-suron, uzr so'rayman, shovqin-suron ko'chaning yuzi bo'lgani uchun shovqin-suron 4-etajdaman. Yana bu jarayonda bitgandan keyin tashqaridan ham bir olib olaman, buni o'zlaring bir baho berasizlar. Qarang, qanaqa chiqishligi haqida o'zlaring mana ko'rib baho berasizlar. Qisqagina roligim agar foydasi tekkan bo'lsa, men xursand bo'laman. E'tiborlar uchun rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Podpiska va like bosing, sababi shunaqa foydali bir chiqishlar qilib turaman. E'tiborlar uchun rahmat, sog' bo'linglar.